Assalomu alaykum kanalim mehmoni, kanalimga xush kelibsiz. Bugun birgalikda chitir chitir bo'lib chiqadigan krilishka tovuq qanotchalarini tayyorlaymiz. Buni uchun bizga mana shu ekrandagi narsalar kerak bo'ladi. Ishimizda avval tovuq qanotchalarimizdan shu uch qismini olib tashlashdan boshlaymiz, bo'lib olamiz. Uch qismi bizga kerak bo'lmaydi. Keyin tovuq qanotchamizdan shu ekranga ko'ringanday qilib bo'lib olamiz. Bo'lib bo'lgach, hammasini bir idishga solib, ustidan preparavalarimiz, soyani solib, marinovka qilib qo'yamiz. Marinovka qilingan holga 4-5 soat xolazilnikda saqlaymiz. Mana 4 soatdan ziyodroq vaqt o'tdi. Endi unga to ko'milguncha qanotchalarimiz ustidan oddiy suv solamiz. Endi bir idishga 12 osh qoshiq un va yana istalgan ziravorlarni solib aralashtiramiz. Endi shu unli aralashmamizga suvdan krilishkamizni olib, hamma tarafini unga bulaymiz va yana suvga solib, suvga yuvvormasdan yana unga solib, ikkinchi marta ham unga belab olamiz. Hamma krilishkani shu tartibda qilib tayyorlab olamiz. Endi bo'lsa tayyorlagan krilishkamizni baland olovga qizib turgan yog'ga solib olamiz. Birin-ketin solib, ozgina yuzi qizargandan keyin gazimiz tagini pasaytirib 7-8 minut yog'da qavirib olamiz. Mana shunaqa rangga kirguncha qavramiz 7-8 minutdan oldinroq ham keyinga ham qoldirib yubormanglar. Juda ham qizarib, xunuk bo'lib qolmasin. Avvalroq olib qo'ysa, ichi pishmay qolishi mumkin. Ana shunday qilib qovurilgan krilishkalarimizni salfetka ustiga ko'tarib olaveramiz. Mana krilishkalarimiz ham tayyor bo'ldi. Ovozini eshitib ko'rishlaringiz mumkin. Albatta tayyorlab ko'ring, kanalimga obuna bo'ling, fikrlaringizni kommentga qoldiring va videomga like bosishni unutmang.